o'zingizdagi holatdan xafa bo'lmang. Qanaqangi holatda bo'lsangiz, shundan mamnun bo'ling. O'zingizni ko'proq qo'llab-quvvatlang mana shu paytda, karantin paytida. Nimaga tortsa o'sha narsani bering o'zingizga. Nimaga tortadi? Nima qilgingiz kelsa qiling, nima yegingiz kelsa yeng, uyqingiz kelsa uxlang, rasm chizgingiz kelsa chizing, o'ynagingiz kelsa o'ynang. Uxlagingiz kelsa uxlang. Chunki bizaga bu narsalar erkinlik holati ancha yillardan buyon, ya'ni siz tug'ilganingizdan buyon iltimos kommentariyalarni so'raganimni yozasizlar. Chunki chalg'iyapman, savollar ko'p kelyapti. Siz tug'ilganingizdan buyon zakret qilingan uxlaverma, tur. Bog'chaga borishing kerak, maktabga borishing kerak, ishga borishing kerak, yoki kelinsan, yoki otasan, mas'uliyatingni olishing kerak. Zimmingga yuklatilgan inson sifatida mas'uliyatlaring qancha? G'aflat bosib yotaverasanmi? Likillab o'ynaverasanmi? Foydali ish qilsang-chi? Ya'ni erkin yashamaydi burgatilgan bizga. Erkin holatda harakat qilmaydi burgatilgan. Siz hozir qaysi chakrga ko'tarilyapsiz? Qaysi ongga ko'tarilyapsiz? Erkinlik ongiga, ya'ni 5-chi chakraga ko'tarilyapsiz. Bunaqa paytda erkin holatda nima qilgisi kelsa qilaverish kerak. Faqat shu narsaga tortadi. To'y kunicha bermasangiz. Chunki siz hozir yoshingiz nechada bo'lsa, eslab ko'ring, 3 yoshdan buyog'iga erkin yashaganmisiz? O'zingizni xohishingiz bo'yicha nima qilgansiz? 3 yoshingizgacha xub erkinligingizga berilgandir. Sizni bilmadim, menga berilmagan erkinlik. Erta tur. Erta turganda unaqa bo'ladi, erta turganda bunaqa bo'ladi, bor-ku bobolarimiz so'zlari. Erta turganda rizqing keng bo'ladi, keyin uxlama, turib ko'chani supur. Balki siz 3 soat 4 uxlagandirsiz, 3da uxlagandirsiz. Bu narsalar bilan ularni ishlari bo'lmagansiz bo'ladi. Va har doim siz bo'g'ilavergansiz bu cheklovlardan. Bu hali men bilgan bir dona cheklov haqida gapiryapman. Qanchadan qancha cheklovlar mavjud sizni hayotingizda? O'zingiz e'tibor berib ko'ringda hayotingizga. Ishingiz bor kuni siz har doim qiyin uyqudan turasiz. Umuman bekor kuningizni qarab ko'ring, bo'sh kuningizni, dam olish kuningizni. Erta saharda uyg'onasiz mana shu paytda. O'zingizni kuzatib ko'ryapsizmi? Chunki siz ishga boradigan paytingiz qalbga qarshi holat, siz damda paytingiz qalb bilan uyg'ongan holatingiz. Qalb o'zi biladi, agar unga qarshi ketilmaganda qachon uyg'onishni. U sizga keragi bo'lsa 4da, 3da uyg'onib berishi mumkin, agar unga qarshi ketilmasa.